Kulib turgan ko'zi soxta do'stlarim. Boylik bilan o'lchadimi qadrimiz? Bir kun kelib bitar kamu ko'zlarim. Akam, hali kelar bizni davrimiz. Sevdik desak sevolmagan sanamlar, mensimagan qoshi soxta qalamlar. Boyib ketsak yomon qilar alamlar. Ukam, hali kelar bizni davrimiz. Ukam, hali kelar bizni davrimiz. Akam, hali kelar bizni davrimiz. So'rasak bir so'rab bizda Xudodan, Xudo berar, kelar bizni davrimiz. Omadimiz yurishmadi gohida. Umr o'tar o'ynab kular chog'ida. Kuyunmagin alamlarim tog'ida. Baxtli bo'linglar. Akam, hali kelar bizni davrimiz. Bilib qo'ydik kimlarning kim ekanin, ortimizdan nima gap so'z deganin. Osh bo'lsin ey g'iybatimiz yegani. Akam, hali kelar bizni davrimiz. Ukam, hali kelar bizni davrimiz. Akam, hali kelar bizni davrimiz. So'rasak bir so'rab bizda Xudodan, Xudo berar, kelar bizni davrimiz. Rahmat, onajon. Salom bersak qo'lin cho'zmay ketganlar, kambag'al deb mensimayin o'tganlar. Bormi bizni omadimiz kutganlar? Akam, hali kelar bizni davrimiz. Ojiz banda xolis emas xatodan, boyvachchalar ustun emas gadodan. So'rasak bir so'rabmizda Xudodan, Xudo berar, kelar bizni davrimiz. Ukam, hali kelar bizni davrimiz. Akam, hali kelar bizni davrimiz. So'rasak bir so'rabmizda Xudodan, Xudo berar, kelar bizni davrimiz. Hey! Alloh bugun mana shu davrlarini berib, Behzodjonni mana to'riga o'tkazdirib qo'yishdi. Muborak bo'lsin. Behzodjon, baxtli saodatli bo'ling. Akamni baxtlariga bizni qadrdonimiz Xayrul akam taklif qilishdi. Bu qo'shig'imiz yangi qo'shiq, yaxshi chiqibdimi? Hamma erkakni, yigitni omadini bersin Alloh. Agar malol kelmasa, bitta erkaklar uchun ayollar qarsak chalib qo'yasizlar.